Mamlakatimiz hududlarida O'zbekiston Respublikasi Jismoniy tarbiya va sport vazirligi Olimpiya qo'mitasi tashabbusi bilan boshlangan Sportni sev, sport bilan yasha festivali ayni kunlarda qizg'in pallaga kirgan. Mazkur tadbir doirasida poytaxtimiz Toshkent shahrida joriy yil yanvar oyining dastlabki kunlarida shaxmat-shashka musobaqalariga start berilgan edi. Qariyb bir oy davom etgan festival doirasida poytaxtimizning 12 ta tumanida jami 74 ta musobaqalar bo'lib o'tdi. Ushbu bellashuvlarda 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan 3292 nafar fuqarolarimiz g'oliblik uchun dona surdilar. Bugun Sergeli tumanidagi 266 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida sport festivalining Toshkent shahar yakuniy final bosqichi bo'lib o'tdi. Musobaqa avvalida tuman g'oliblari yana bir bor tantanali ravishda sharaflandi. Bo'lib o'tayotgan festivalda sportni sev va sport bilan yasha bizaga yoshlarga bu juda ham qiziqarli va biz tuman bosqichida birinchi o'rinni olib va shahar bosqichiga yo'llanma kiritdik va hozirda Chilonzor tumani bilan o'ynab biz g'olib bo'ldik. Niyatim xudo xohlasa grossmeyster bo'lish. Shundan so'ng tumanlar kesimida g'olib bo'lgan 48 nafar shaxmat va shashka ustalari respublika final bosqichini qo'lga kiritish uchun bahslarga kirishdilar. Bellashuvlarning har bir partiyasi qiziqarli kurashlar ostida o'tdi. Sportni sev, sport bilan yasha festivalining g'olib va sovrindorlari tashkilotchilar tomonidan munosib taqdirlanishdi.